avvalambor <laughs> assalomu alaykum hurmatli youtube tomoshabinlari sizlar bilan yana man doston shuhratovich bu murojaatni men hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyevga <laughs> yo'llamoqchiman. <laughs> nimagaki men o'zbekistonda boshqa men shu dardimni aytadigan odamni topmadim izladim to'g'ri topmadim shu videoni yetib borishi uchun bitta bittadan lakinglarni ayamasdan fikringlarni komentariyaga yozib qoldirishingizni iltimos qilib so'rab qolaman undan tashqari telegram facebook instagram tiktok blogerlari videoni orasida yaxshi yaxshi aytilgan joylarni mana boshini qo'ymasanglar ham yaxshi aytilgan joylarni foydali deb hisoblagan joylaringizni o'zinglarni ijtimoiy tarmoqlaringizga yoki youtube bloglarga qo'yishinglar mumkin man bunsaga hech qanaqasiga sizlarga qarshi jalba yoki mualliflik huquqi tashlamoqchi emasman qo'limda hozir bir dela hujjatlar bor anchagina hujjatlar bor man o'zbekistondagi hayotdan noroziman o'zbekistondagi hayotdan deganda o'zbekistondagi ayrim qarorlardan va ayrim qaror chiqaruvchilardan ayrim shtraf belgilaydiganlardan va odamlarni mana shu o'zbekiston fuqarolarini haq huquqini himoya qilaman deb oylik olib o'tirgan qanaqasiga uni hazm qilib o'tirishibdi bilmayman deputatlardan noroziman nimagaki ishlashmayapti oylik olib o'tirishibdi ishlashmayapti birinchi o'rinda hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyev agarda o'zbekiston fuqarolari o'zini o'zi himoya qilsin bular ham emin erkin yashasin deydigan bo'lsa siz o'ziz tashabbusingiz bilan man iltimos qilib butun xalq nomidan iltimos qilib so'rardim shu narsani jarimalarni narxini tushirtirishingizni çür, man oddiy fuqaro va mana shu sizni tashabbusingiz bilan so'z erkinligini ta'minlaganingiz demokratiyani ta'minlaganingiz munosabati bilan ikki ming o'n sakkizinchi yilni boshidan beri ijtimoiy tarmoqda doston shuhratovich nomli kanalim bilan bundan oldingi kanalimni ayrim ichi qoralar yoki kimgadir yoqmay qolgan bo'lishi mumkin ochiqlik siyosati o'shalar tarafdan yopilib ketgan kanalim bitta emas ikkita kanalim yopilgan mana shu kanalga bir yarim yil bo'ldi ikki yuz yigirma mingdan oshiq obunachimiz bor nimaga xalqni dardini to'laqonli ko'rsatib berganimizga boshimizni kundaga qo'yib har kun mana shunaqa efirlar qilishimizga hammasi sabab bo'lib odamlarni ishonchi ortib ikki yuz yigirma mingtadan oshiq obunachimiz bor bizani ham qo'limizdan keladi jahongir ke otajonovga o'xshab yoki boshqa qidirnazar allaqulovga o'xshab partiya tuzamiz boshqa qilamiz qonunni baş... anavi qilamiz deyish dieş... bizani ham qo'limizdan keladi lekin o'zbekistonda tinchlik bo'lsin xalqqa yaxshi bo'lsin degan maqsadda biza mana shu ijtimoiy tarmoqda youtubeda haq uchun haqiqat uchun xalq uchun sizni safingizda turib xizmat qilib kelayotgan bolalarmiz bolalarmiz chunki o'ttizga kirmaganmiz yigirma beshga kirmaganman man даже hak ki ki lekin ancha muncha narsani ko'rib bo'ldim o'zbekistonda birinchi o'rinda ko'rsatadigan narsam ayrim savodsizlar hozir oylik olib o'tirgan savodsizlarni isbotlab bermoqchiman mani shikoyat arizam bilan oldin tanishib chiqishingizni so'rayman mana o'zim tanishtirib o'taman o'qib beraman qisqacharoq qilib shikoyat ariza men sadullayev dostonbek shuhratovich sadullayev dostonbek shuhratovich 2021 yilning 5 may kuni taxminan soat o'n lar chamasi xorazm viloyati hazaras tuman sharof rashidov mahallasidan tibbiy ko'rikka muhtoj bo'lgan xotinimni именно e, shartamasdir ism familiyasini tug'ilgan yilini yoshini aytish va qizim 3 yoshli qizimni o'zimi boshqaruvimda bo'lgan nexia rusumidagi 90 l 635 ha raqamli avtomashinada Urgan shahriga shifokor ko'rigiga borayotgan edik og'riqlari kuchayganligi sababli ya'ni xotinim, chamasi 20 kun oldin uyda yiqilib og'ir jiddiy jarohat olganligi sabab bu narsaga bu haqda 1688-121 olti sonli kasallik tarixidan ko'chirma mavjud manda mana o'sha ko'chirma mana shu ko'chirma bolnitsadan olganman kimdir xohlasa shuni kovlab ko'rishi mumkin bir ming olti yuz sakson sakkiz bir yuz yigirma birinchi sonli kasallik tarixidan ko'chirma <sighs> yaqinda jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazgan xotinim va qizim shamolda va quyoshda issiqdan aziyat chekmasligi uchun va mashina oynasini ochib harakatlana olmasligim sababli oldi eshik oynasiga quyosh nuridan saqlash maqsadida harakatlanishni harakat harakatlanishga xalaqit bermaydigan yupqa setka qo'yganman yupqa setka bog'ot tumaniga yetganimizda o'rtacha tezligim ellik kilometr edi nimagaki mana yetmish besh nol nol neli e, antiradari bor yo'lda radar titillab qoldi yetmish qo'yilgi ellikka tushirdim nomer taqilmagan kobalt rusumli mashina orqamdan katta tezlikda taqib qilib kelib meni yo'l chetiga siqib chiqardi va yo'l patrul xizmati xodimi mashinadan tushib o'zini satlikov sanjar jumabayevich deb tanishtirib mobil telefonda videoga olib parda taqish mjtkning bir yuz yigirma oltinchi moddasi birinchi qismiga zid mashina jarima maydoniga ketadi deb protokol rasmiylashtirishni boshladi vaziyatni tushuntirmoqchi bo'ldim tibbiy ko'rikka muhtoj xotinim va qizim uchun zarurat yuzasidan taqdim tibbiy ahvolimizni tushuning deyishimga qaramasdan avtomashina jarima maydoniga olib borildi hujjat rasmiylashtirdik keyin esa taksi deb tanishiga telefon qildi bu vaqtda allaqachon soat o'n uch o'n to'rt edi oradan ikki soat o'tdi biza quyoshda kapchonka bo'ldik Uh, jazirama issiqda kasal xotinim va 3 yoshli qizim bilan o'sha odamni kutishga majbur bo'ldik chunki u joyda boshqa mashinaga o'tirib ketish qiyin edi o'sha kuni biz shifoxonaga kech qoldik tibbiy ko'rikdan o'tmadik kechga yaqin xotinimni ahvoli yana yomonlashdi avval ham aytganman bu narsani videoda videolarimda bundan keyin ham aytaman hozir ham o'sha fikrimdaman qaroriga ham boshqasiga ham qonuniga ham qonun chiqaradiganiga ham o'zimni ichimda hozir aytib turgan gaplarim bor bu gapni aytadigan bo'lsam kamida nechi yilgadir ketib qolishimni bilaman tilim bilan aytmasam ham o'zinglar mani hozirgi holatimdan tushunib olishinglar mumkin hurmatli mutasaddi tashkilotlar azartga berilayotganimni ham sezib turgan bo'lsanglar kerak olti million bir yuz yigirma besh ming so'm shtraf qilishsin oyiga bir million ikki million topadigan odamga mani ahvolimga tushasizlar qonun chiqaruvchilar qaror chiqaruvchilar shtraflarni belgilovchilar oyliginglar qancha shtrafni shtrafni to'lashga sizlarni qurbinglar yetadi oddiy xalqni qurbi yetadimi olti million bir yuz yigirma besh ming so'm zarurasi yuzasidan taqqanman man ham крутой yuradigan oyiga o'ttiz qirq million daromad qiladigan boyni bolasi emasman o'ylab o'tiribman ishonasizlarmi qaysi bankka qaysi boyni tunasam ekan deb qaysi amaldorni tunasam ekan deb o'ylab o'tiribman olti million bir yuz yigirma besh ming so'm shtraf bo'ynimda bir tarafda kasal xotinim bir tarafda ikkita voyaga yetmagan kattasi uch yosh kichkinasi sakkiz oylik farzandim bor ularni qo'shimcha ovqati bor pampersi bor kashasi bor kiyishga narsasi bor otam bor onam bor qayoqdan pul olib beraman man bularga qayoqdan olib beraman o'ylab ko'rasizlarmi shu narsani sizlar o'zbekistonni hayotini do'zax qilayotganlaringizdan xabaringlar bormi bir yarim million ikki million pul topamiz oyiga 6 milliondan oshiq jarima to'laymanmi e man mashinaga. Mashina ham shaxsiy moshinam emas договорga olganman boshiga 10 million berganman qolganini 3 yilga berishga olganman 3 yilga berishga olganman endi sizlar tasavvur qilinglar shu narsani qaysi aql bilan qaysi kalla bilan qilgansizlar bu narsani qaysidir davlatda oylikki o'rta hisobda 1 million deb oladigan bo'lsak prava maksimum 500 yuz ming turadi bizadachi 1 million 2 million oylik uni ichida ham yeysan ham ichasan ham oila boqasan ham kiyinasan ham soliq to'laysan ham prava olasanmi ma? mana olasan prava qo'polligim uchun uzr mani ruhiy holatim hozir shunaqa davomini o'qiymiz inspektor rahmonov jo'rabek azadjonovich tomonidan uz 20 seriyali to'qson nol yetti yetmish olti o'ttiz bir raqamli bayonnoma bo'yicha ma'muriy jazo qo'llash to'g'risidagi qarorda yo'l harakati qoidalarining uchinchi ilova yettiyu uch bandi talabini buzib ya'ni ko'zgusimon yoki tusi o'zgartirilgan qoraytirilgan oynali transport vositalaridan foydalanganligi bilan o'zbekiston respublikasi mjtkining qayoqdagi mjtkining desam ham hozir qo'pollashib ketamanu aytmayman shu gapimni bir yuz moddasi 1 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganligi haqidagi ma'muriy ayblov bilan menga nisbatan olti million bir so'm miqdoridagi jarima qo'llagan menga nisbatan qo'llanilgan ma'muriy jarimadan noroziman va quyidagilarni bayon etaman endi de eshitinglar bu meni qonuniy pretenziyalarim. sizlarga nisbatan o'zbekiston respublikasi mjdkning bir yuz yigirma oltinchi moddasi birinchi qismida ko'rsatilgan texnik reglamentga muvofiq bo'lmagan ko'zgusimon va yoki tusi o'zgartirilgan qoraytirilgan oynali transport vositalaridan xuddi shuningdek haydovchining o'rnidan tevarak atrofni ko'rishni cheklaydigan qo'shimcha narsalar o'rnatilgan yoki qoplamalar surtilgan transport vositalaridan foydalanish bundan oynalar tusini o'zgartirish bu mening avtomobilimga o'rnatilgan va ko'rishni cheklaydigan pardalarga aloqasi yo'qligini kerak bo'lsa isbotlab ham beraman qaysi o'sha manga shtraf mana shuncha narxi belgilaydigan aqlli kelsa men isbotlab beraman Men videolar bilan isbotlab ham berdim bu narsani shuncha ko'rsatib ham berdim yana nima qilish kerak qanday yashasa bo'ladi o'zbekistonda menga tushuntiringlar Men ham kirisa bo'laymi davlat ishiga kirib olib zabxoz bo'lib u bu narsani sotaymi nima qilay qanday shtraf to'lay aytinglar o'rgatinglar odamlarni jinoyatga qo'l urishiga o'zinglar sababchisizlar shuningdek YPQ xodimi ma'muriy jazo qo'llashda o'zbekiston respublikasi mjtkning ma'muriy javobgarlikni yengillashtiruvchi holatlarini inobatga olmasdan jarima qo'llagan ya'ni o'zbekiston respublikasi mjtkning o'ttiz 31 moddasi 1 qismining 3 bandi huquqbuzarbuzarlikning kuchli ruhiy hayajon ta'siri ostida yoki og'ir shaxsiy oilaviy yoxud boshqa sharoitlar yuzaga kelganligi oqibatida sodir etilishi inobatga olinmagan qonunan jihatdan ma isbotlab beryapmanmi hozir isbotlab berganman-a? shu bilan birga ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishni ko'rib chiquvchi organ mansabdor shaxs boshqa holatlarni ham javobgarlikni yengillashtiruvchi holat deb topishi mumkinligi inobatga olinmagan o'zbekiston respublikasi mjdkning o'ttiz uchinchi moddasida ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishni ko'rib chiquvchi boshqa organ mansabdor shaxs javobgarlikni yengillashtiruvchi holatlarni va huquqbuzarlikning moddiy ahvolini huquqbuzarning moddiy ahvolini inobatga olgan holda yengilroq ma'muriy jazo chorasini qo'llash to'g'risidagi masalani hal etish uchun ishni ushbu kodeksning uch yuz sakkiz birinchi moddasida belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlikdan ozod qilish to'g'risidagi yoki yengilroq ma'muriy jazo chorasini qo'llash haqidagi taqdimnoma bilan sudga yuboradi deb ko'rsatib o'tilgan mana bildirishnoma hazarast tuman falonchi palonchi mahallada to'g'risini aytib o'ta qolaman qo'rqadigan joyim qolmadi yo'qotadiganim ham hazarasut tuman temirchi maskan mahalla fuqarolar yig'inini yığını... yig'ini shuni yozib ma'lum qiladiki ustalik ko'chasida o'n yettinchi uyda yashovchi fuqaro bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilda tug'ilgan sadullayev dostonbek oilasi mahallada kam daromadli oila ro'yxatda turadi mana kam daromadliligim haqida hech qayerda ishlamayman davlat ishida ishlamayman ko'rsatib berdimmi qonunan tarafdan keltirib berdimmi haqqimni huquqimni davom etamiz yuqoridagilarni inobatga olgan holda menga nisbatan qo'zg'atilgan ma'muriy jarima jazosini yengillashtiruvchi holatlar mavjudligi ya'ni o'zbekiston respublikasi mjtkning o'ttiz birinchi moddasi birinchi qismining uchinchi bandida ko'rsatib o'tilgan huquqbuzarlikning kuchli ruhiy hayajon ta'siri ostida yoki og'ir shaxsiy oilaviy yoxud boshqa sharoitlar yuzaga kelganligi oqibatida sodir etilishi natijasida bo'lganligi sababli ma'muriy jazo chorasini qo'llash to'g'risidagi masalani hal etish uchun ma'muriy javobgarlikdan ozod qilish to'g'risidagi tahdid taqdimnoma bilan sudga yuborishingizni so'rayman kuchli ruhiy holat deyishimni oilaviy ahvol deyishimni sababi kuchli ruhiy holat bo'lmasdan bu balo bo'ladimi boshqa battar bo'ladimi boshqa nima bo'ladi bu yaqinda bolnitsadan chiqqan xotinim og'rigi kuchaganligi uchun dedim Urgan shahriga viloyat poytaxtiga ko'rikka olib ketayotgundim 20 kundan oshiq dori darmoniga men bo'ynimda kamida 4-5 million qarz bilan dori darmoniga kamida 4-5 million qarz bilan qanday to'lasam ekan deb kechalari uxlamasdan hozir ham soat nechchi bo'lganini bilasizmi? Bilasizmi soat nechchi bo'lganini soatni ko'rsataman sizlarga qaranglar soat uchu o'ttiz uch ruhiy holat bo'lmasdan nima odamni asabi buziladi boshqa narsa bo'ladi o'sha mani gay ushlagan kundan beri mani halovatim yo'q uyimda janjal urush yana mani bo'ynimga olti million bir yuz yigirma besh ming shtraf u yoqda to'rt besh million qarzim bor o'n million qarz bo'ldim bunga man aybdor emasman deyishlari mumkin kimlardir lekin xalq davlat uchun zaxira manbai yoki zaryadchik emas xalq davlat uchun zaxira manbai yoki zaryadchik emas davlat xalqqi og'irini yengil qilish kerak xalqdan davlat tuziladi xalqdan davlat tuziladi davlatni xalq cho'ntagidan boqmaydi davlat xalqqa boqishi kerak to'g'rimi yoki noto'g'rimi noto'g'ri bo'lsa marhamat yozinglar yana kimnidir boshidan o'tgan shu narsa bitta man emas biza emasmiz biza minglab shunaqa odammiz minglab bugun gaiga bordim manda nusxasi bor xorazm viloyati iib yxxb boshlig'i polkovnik sh boxorozovga dedimda bordim oxranada mana ikkinchi etaj bilim, bilmadim qaysi xonaga borasiz dedi o'sha joyga bordim mana shu narsani olib borishim bilan oldiga parda qo'ydingmi yo'q setka qo'ydim a qo'ydingmi nimadir mana yozilgan ha to'laysan o'qib chiqing buni oldin ha nima bo'ldi hali o'qilmadi nima bo'ldi dedilar ha mana shunaqa bizani tibbiy ahvolim shunaqa desa bolnitsaga murojaat qil скорыйi olib bor <laughs> nima man konservabonkada olib borishim kerakmi yaqinda operatsiya bo'lgan odamni qorni bir qarich ochilib tikilgan odamni konservabonka o'sha damaz rusumli konservabonkaga olib borishim kerakmi скорый mashinani ahvolini o'zinglar bilasizlar yaqinda mani qo'shnim скорый mashinada шофyеr bo'lib haydaydi tormozi ishlamasdan borib betonga urib mashinani avariya qildi o'zini hisobidan tuzattirdi mashinani eshitishim bo'yicha o'zini aytishi bo'yicha o'sha konserva bankaga olib borish bonkada olib borishim kerakmi oltmish kilometr oltmish besh kilometr joyga yo'llarimiz rasvo tikilgan joy ochilib ketsinmi qonun qoidasiga ham yo'llarda turib mana shu ahvolni tushunmaydigan tibbiy ko'rikka muhtoj bo'lgan odamni tushirib qolib issiqda orqaga qaytarib yuboradiganlarni ham o'zinglar tushunib oldinglarmi adı nima deganimni man bir tiyinga olmayman qarorni agar mani oila a'zolarimga shikast yetkazadigan bo'lsa o'sha qaror man shunaqa deb hisoblayman bu mani fikrim mana shu qaror parda setka degan narsa mana shu qaror mani oila a'zolarimni kasal qiladigan bo'lsa Ah, tibbiy ahvolini og'irlashtiradigan bo'lsa man o'sha qaroriga ham o'sha gap yetib borib turibdi degan umiddaman o'n to'qqiz minutdan beri sayrayman ko'nglinlarga tiq etdimi konditsionerni qo'shib hayda dedi mani oshlagan gai konditsionerim yo'q pulim yo'q простой mashinadaman tonirovka qil deydi o pulim yo'q Mashinani qarzga olganman o'zi Tanirovkani qanday qilaman pulimiz yo'qligidan qilamiz o'sha narsani puling bo'lsa mazza haydayver quyosh issig'ini sezmaysan dedi puli bor odamga mumkin tanirovka qilish soya salqinda yurish bizga o'xshagan oddiy xalq quyib yursin bu odam ajratishmi qani o'zbekistonda teng huquqlilik shumi mana shuncha mana shuncha mana shuncha qog'ozbozlikda mana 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 hali bu boshlanishi hali bu boshlanishi bilaman bu qog'ozlarni yaniga hali ancha qog'oz qo'shiladi sudga oshiraman sudda yengib chiqmasam viloyat sudida ham yengmasam oliy sudga oshiraman oliy sudda ham agar bu narsani yengib chiqa olmasam, davlat xalq tarafda bo'lmasa faqat shtraf to'laysan san bizaga san chiksan biz uchun mumkin emas tibbiy holatingga qo'yganman desa o'sha gaiga o'xshaganlar Men bu narsani inson huquqlariga tashqi davlat inson huquqlariga va xalqaro sudlargacha chiqaraman bu mani qo'limdan keladi bu mani qo'limdan keladi man qo'limdan keladigan narsani aytyapman qo'limdan kelmasligini isbotlab bera berolmaysizlar qo'limdan kelishini man isbotlab bera olaman nimagaki mana bu narsaga duxim ham yetadi aqlim ham yetadi xudoga shukur xudo bergan farosatim ham bor и mani shansim bor blogerman uyoq bu yoqda tanishim ko'p bitta vидео обращения bilan mani qayergadir chaqirib oladigan odamlar ko'p boshqa davlatlarga misol uchun agar mana shu narsa protokol bekor bo'lmasa tibbiy holat uchun majburiyat yuzasidan taqilgan narsa o'zini o'zi himoya qilish uchun taqilgan narsa oynani ochib nimaga haydaolmaysan deydigan odamlar bo'lsa oy sizlarda ham farzand bormi oynani ochib haydasang shamollaydimi saniki ham manga shu gapni aytgan ayrimlar bo'ldida ochib hayd nimaga haydamaysan nima bo'ladi dedi de. bola bormi ham shamollasa nima bo'ladi qo'yganman e, o'sha qaroringga ham degan narsa xayolingdan o'tmaydimi mani farzandim bor bu yoqda bu qanaqa qaror degan narsa hayolingdan o'tmaydimi javob kutyapman tahdid deb hisoblaysizlarmi boshqa narsa deb hisoblaysizlarmi man qilishim kerak bo'lgan narsani xalqni oldidagi majburiyatimmi oilam oldidagi majburiyatimmi burchimmi bu mani burchim shuni bajarish uchun qilyapman mana shu narsani sudda yutmasam o'zbekiston sudlari hech qaysida boya aytganimdek xalqaro sudga chiqaraman o'zbekiston bu narsa uchun sharmanda bo'ladi nimagaki xalqaro sudda bu narsani eshitishadi bilishadi tibbiy ahvol shunaqaligini qonun qaror degan narsa odamni tinchligini xavfsizligini himoya qilish uchun qabul qilinadi qaror qabul qilayotgan qonun chiqarayotgan kodeks chiqarayotgan odamlar Sanısile, fukaranı, ahvalını, çıkar, bu narsani sizlar insoniylik jihatdan qabul qilinishini fuqaroni shaxsiyatini irsiyatini tibbiy ahvolini yaxshilash uchun chiqishi kerak bu hamma narsa yoki sizlarni chiqarayotgan qarorlaringiz va kodekslaringiz qonundan yuqorimi butun davlat qonun qarorlaridan yuqorimi bizani ajralib turgan joyimiz bormi yoki to'g'ri kelmaydigan qaror chiqaradiganlar boshinglar ikkitami -ma? mana oxirgi gapim shu oylik bir million ikki million berib olti million shtraf qiladiganlar man yana qo'yaman bu parda degan narsani agar holatim shunaqa bo'lib qolsa taqazo qilsa iloyim taqozo qilmasinu taqazo qilsa qilaman shu narsani yuz foiz o'tqazadi mani moshinamni oynasi oppoq oyna простой variantdagi nexia agar mana shu ayrim kodeks yoki qaror bo'ladigan bo'lsa odamlarni xalqni tarafini oladigan mana shu narsa bo'yicha qayerdadir nimadir yozilgan bo'lishi kerak mani o'zimni himoya qiladigan nimadir qaysidir qarorda yoki kodeksda bo'lishi kerak qonunda bo'lishi kerak lekin uni hech bir mutasaddi gai bo'ladimi boshqa bo'ladimi esiga ham olmaydi xayoliga ham keltirmaydi yodlamaydi ham faqat o'ziga kerak bo'lgan palon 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 moddalar bilan jarimaga tiqilasan degan gap kerak mansab kerak premiya olish kerak mana kuchliroq shtraf qilib vijdoningga o't tushsin ayrimlar xudodan qaytsin yaxshi odamlarni omadini bersin ko'nglida kiri yo'qlarni boshqalar xalqni o'ylamaydiganlar sizlarga ham xudo bor mana shunaqa qo'pol qilib gapirishga ham majbur sizlar agar haqqa topmasam o'zbekistondan baykot qilamanda ketaman fuqarolik ham kerak emas boshqasi ham kerak emas agar mani haq huquqim o'zbekistonda joyida turmasa nima qilaman yashab nima qilaman yashab haq huquqim joyida turmasa yangicha chiqqan moshinalarni olib bor qanaqadir folswangen degan moshinalar keldimi nima bo'ldi больницaga dedi bugun men bilan ko'rishgan odam mana shu arizani qabul qilib olgan odam shunaqa dedi u moshinani kimlarga beradi borginda deydi de, yo'llanma olib kel deydi de. borginda palon qil pismadon qil deydi de. taksida de obliborgai olib bording taksida olib yaxshi edi deydi de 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 menga. Nima parda qo'yib de de. ketding deydi konditsioneri bor taksida men olib borib olib kelishim uchun kamida 200 ming so'm pul kerak bo'ladi oysha xolamni haligi ikki oyog'ini o'rtasidan olamanmi u pulni